Azizlar, o'tganlarimizni qadriga yetaylik. O'tganlarimiz, yaqinlarimiz, ota-onamiz bular yoshligimizdan bor mehrlarni bizlar uchun ayamadilar. O'zlari yemasdan yedirdilar, o'zlari ichmasdan ichdirdilar, o'zlari kiymasdan kiydirdilar. Alloh roziligi uchun hamma ishni qildilar biz uchun. Farzandim katta bo'lsin, jamiyatga, millatga, dinga, korga yaraydigan bo'lsin deb barcha yaxshiliklarni bizlarga ravo ko'rdilar. Alloh panoh bersin, bugun ba'zida eshitamiz, guvoh bo'lamiz, o'zimiz ham falonchini otasi yoki onasi vafot etibdi. Bir kun ta'ziya bildiradi. Shu kun janozani o'qitib, shu kun olib borib dafn qilgandan keyin ertaga ishi bilan chiqib ketadi. Alloh panoh bersin. Shariatimizda, dinimizda ta'ziya 3 kun. Dinimiz aytmayapti, dasturxon yozing, ehsonni katta qiling, o'zingizni ko'rsating demayapti, buyurmayapti. Lekin ta'ziya 3 kun. 3 kun otamiz, onamiz, yaqinlarimiz uchun biz vaqtimizni ayaymizmi? Bizlarga bir umr o'zini, jonini, vaqtini fido qilgan ota-onamiz uchun biz bugun 2-kunda ta'ziyani yig'ishtiryapmiz-ku. Alloh panoh bersin. Ota-onamiz uchun 3 kun, atigi 3 kungina o'tirib bilmaymizmi? Shuning uchun biz o'tganlarimizni, yaqinlarimizni qadriga yetmoqligimiz, avvalambor ularni tirikligida e'zozlamoqligimiz kerak.